Biz bu shinamlikni yaratish san'ati. Biz faqatgina vanna uchun mebel emas, balki har kun shinamlik va uslub bilan boshlanadigan makon yaratamiz. Hammasining boshi sifatli xomashyo. Biz namlikka chidamli LDSP va MDF ni Yevropaning ishonchli yetkazib beruvchilaridan olib foydalanamiz. Ular mustahkam, barqaror va harorat hamda namlikka chidamlidir. Ishlab chiqarishda qo'l mehnati zamonaviy texnologiyalar bilan uyg'unlashadi. Stanoklar, avtomat liniyalar va har bir bosqichda qat'iy nazorat. Shu yo'l bilan a'lo sifatli geometriya va ishonchli yig'ilgan mebel yaratiladi. Buyumni bo'yash bu ham san'at. Biz italiyalik Sirka va Renner kabi yetakchi ishlab chiqaruvchilarning bo'yoq valaklaridan foydalanamiz. Qavat-qavat surtish, maxsus kameralarda quritish va so'nggi yuzalash, chuqur rang, yumshoq to'yilish va ekologik xavfsiz pardoz. Har bir buyum ustalar nazoratida yig'iladi. Har bir qism mustahkamligi, aniqligi va tashqi ko'rinishi bo'yicha tekshiriladi. Hatto mayda kamchiliklarga ham yo'l qo'yilmaydi. Chunki sifat detallarda. Tayyor mebel firmaviy qutida ehtiyotkorlik bilan qadoqlanadi. Zamonaviy ombor tovarni zaxirada ushlab turish va buyurtmalarni tez yetkazish imkonini beradi. Lames oyiga 10 mingdan ortiq mahsulot ishlab chiqaradi va turli sheriklik hajmiga moslashadi. Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston va Rossiyada 100 dan ortiq dilerlar bizga ishonadi. Lames, ishonchingizga arziydigan mebel.